يا رمضان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Assalamu alaikum. Dünyanın her qaysı joylardagi Uyg'ur qarindoshlarim, sizlarga Allohning salomi bo'lsin. Qilayotgan taat ibodatlaringizni mushu ulug' oyda qabul qilsin. Hurmatli qarindoshlar, biz Ramazonninki o'ttirsa qadam qo'yish oldi turibdik. Har yili musulmonlar mushu ulug' oylarda ro'za tutadi. Ammo qarindoshlarimiz mushu musulmonlar ig'ir duch kelayotgan krizislarning birisi mushu ibodatga shakli jihatdan ahamiyat berib, ibodatning javhiri va ibodatning asli ruhini unutib qilish yoki ko'ngilmaslikdan iborat bir ig'ir tuzitishga tegishli bir ahvol bor. Men shu maqsadda oldinglarda o'tiribman. Masalan, Ramazonni essak qarindoshlarimiz, Ramazonda kunduzi yemek içmekten çekildiğimiz, ama keşte şu yemegenin oğluğa netçeselep artık yivalımız. Ama asla Ramazan bu emas, bu Ramazan'ın fakat şekli kunduzi yemek içmekten çekilmiş. Ama hakiki Ramazan qarindoshlar bizninki qalbimizda, ish harakatimizda, ahlakımızda, yürüp duruşumuzda bir özgürlük payda kılalsa bu hakiki Ramazan buludu. Çünkü Ramazan qarindoshlar bir imani mektep. Yani 30 günlük bir mektep. Mektep bo'lgan chaqdimi acayip bir ulug' imani kayfiyatda, imani bir hissiyatda bo'ladigan bir mektep. Endi bu maktabdan agar haqiqiy yaxshi o'qish bitirib chiqsak, biz nihoyat sifatlik, nihoyat o'lchamlik bir o'quvchilar bo'lib chiqamiz. Bu maktabdan biz kunduzlari ro'za tutib, oqshomlari taravih o'qib, Qur'on o'qib, duo tilovat qilib, mushundoq qilish orqali o'zimizninki axloqini, qalbini isloh qilamiz. Agar undaq bo'lmaydi ekan qarindoshlar, bizning ro'zamiz o'zining ma'nosini yo'qotgan bo'ldi. Ro'zaning maqsadi faqat ma'lum vaqt osh va usuz qilish emas. Rasul akram sallallohu alayhi va sallam shundoq deydi: "Rubba sa'imin hazzuhu min siyamihi al-ju' wal-atash" deydi. Nurg'un adamlarning ro'za tutib bundan erishadiğini ma'lum vaqt ussizlik va ocharchilik deydi. Endi bunda bo'lib qolsa bu ro'za bo'lmaydi qarindoshlar. Bu ro'za nihoyat hikmat bilan ish qiluvchi, hammani bilib turuvchi Allah subhanahu va taolo tarafidan bizga farz qildi. Farz qilgan ekan bu ro'zaning ajoyib bir nishon maqsadlar bo'ladi. Bu bir qitimliq darsda buni biz sizlarga bayon qilib turishga vaqt yor bermaydi. Shundoq bo'lsa-mu, mush haqda sizlar bilan azroq bir suhbat olib boraylik. Qarindoshlar, Alloh subhanahu va taolo bu ro'zaning farz bo'lishdagi asosiy maqsadni bayon qilib, la'allakum tattaqun, sizlarning taqvolik darajasiga yetishinglar uchun bu ro'za farz qilindi deydi. Ya'ni maqsad taqvo bo'lish qarindoshlar. Endi bu taqvolik degan gap ma'lum bir ishga giribtor bo'lmaslik uchun o'ttirga mana ma'lum bir o'rinni qo'yib yoki bir saqlanish degan bo'ldi bu taqvolik. Bunda deganlik taqvolik degan ya'ni Allohga osiy bo'lishdan nihoyat sagak turadigan bir qalb, sagak tuyg'u, nihoyat uyg'oq bir qalb insonda bo'lgan vaqtida Allohga osiy bo'lib qolmay deb davomli mana sagak tug'anlikni
tuyg'un tug'anliqni taqvolik deydi. Endi bu taqvolik bir inson uchun qarindoshlar dunyo va oxiratning baxt saodatini olib keladi. Rasul akram Allah subhanahu va taala Qur'oni Karimda innalloha ma'al muttaqin dedi. Allah subhanahu va taala taqvodor bilan birga dedi. Yana mush dunyoda taqvodor bilan birga. Allah biz bilan birga bo'lsa qarindoshlar, har qanday ishimiz o'ngishli bo'ladi. Bu aniq. Allah subhanahu va taala innalloha yuhibbul muttaqin deydi. Allah taqvodorlarni yaxshi ko'radi deydi. Biz Allohning yaxshi ko'rishiga erishsak, demak ishki dunyoning baxtsizligi bo'ladi qarindoshlarimiz bizda. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja deydi. Allohdan qo'rqqan, ya'ni taqvodor bo'lgan kishilarga Alloh har qanday bir ishdan chiqish yo'li beradi deydi qarindoshlar. Demak, wa man ittaqa wa aslah fala khawfun alayhim wa lahum yahzanun. Allah taqvodorligini Allohdan qo'rqqan va islohot etganlar qiyomat kunsi, ya'ni hatto mush dunyoda bir xil qo'rqish, g'am qilish bo'lmaydi dedi. Ya'ni g'am qilishdan, ansirashdan qutlaydisan, taqvo bo'l dedi. Demak, Ramazonning maqsadi mushunda taqvo bo'lish. Endi bu taqvolik degan qarindoshlar bizda bir insonning qalbida bo'lgan bir xil sezgurlik, bir xil tuyg'ulik. Endi taqvodor kishilarda bo'lgan alomatlar nima desa qarindoshlar? Birinchi samimiyat, rostchilik. Yani biz roz tutib Allah sizlarga taqvolik darajasiga yetinglar dedi. Unda roz tutgan bo'lsak, deydi bu taqvo bo'l dedi. Taqvoning birinchi alomati samimiyat. Yani bizda samimiyat bormi yo'qmi? Biz rostchilmi, rostchil emasmi? Samimiy odam qarindoshlar, Allohga samimiy bo'ladi, o'zining diniga sodiq bo'ladi, o'zining vataniga sodiq bo'ladi, oilasiga sodiq bo'ladi, xizmatida sodiq bo'ladi, har qanday ishda sodiq bo'ladi. Bu taqvodorlarning birinchi sifati qarindoshlarimiz. İkincisi bu taqvodorlarning alomati vafodor keladi. Vafodor, ota-onasi vafodor, va'dasiga vafodor, oilasiga vafodor, millatiga vafodor. Ey qarindoshlarimiz, mana bu taqvo. Taqvo bu qarindoshlarimiz. Ondan keyin taqvodorlarning alomatlari qarindoshlarimiz tuqqanlarga nihoyatda kuyimchan keladi deydi. Bunu men demedim qarindoshlar, ya'ni men yanchug'imdan chiqarib olgan gap emas. O'limal Hasan al-Basri degan bir zot bor. Hasan al-Basri degan, ya'ni Umma Salima onamizni, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ayoli Umma Salima onamizni imib cho'ng'olgan bola. Yani tabiin. Ayşe anamız peygamberge o'xshaydigan adam degan adam. Shu adam deydi, taqvolikning alomati shu. Samimiy bo'lish, vafodor bo'lish va tuqqanlarga kuyimchan bo'lish, yetim misrlarga, ya'ni nihoyatda mehribon yetim misrlarga igi chiqadigan bo'lish, ojizlarni beshini silash va mag'rurlanmaslik, quldan keladigan har qanday yaxshilikni oymaslik, muşu yani güzel ahlaklık buluş, naiti köngli köksü kenir buluş, ilim marifetlik buluş, muşular taqvalıqның alameti edigen. Bizni rozunun bizni eriştirmekçi boğan asli maksat bu qarindoshlarimiz. Mana bu ishlarda mush roz tutish jarayonida bizda yükselish bo'ldimi, bo'lmadimi? Hammamiz o'zimizni tekshirib, agar mush ishlarda bizda yuqori tilg'ilingan esil sifatlar bizda yetilmagan bo'lsa, bizni taraqqiy qilmagan bo'lsa, rozimizning ma'nisi qolmaydi qarindoshlar. Bu bak muhim. Rozimiz ruhini yo'qotgan, javhirini yo'qotgan bir shakli ibodatga aylanib qoladi. Hozir musulmonlarning eng chatoq yerimiz shu qarindoshlarimiz. Demak, Ramazan qarindoshlarimiz bir oylik o'zimizni chiniqtiradigan, o'zimizni tavlaydigan bir fursat. O'zimizni shunday go'zal axloqqa, boshqalarga yordam qilish ruhini va rostchilik, samimiylik mushlarda o'zimizni chiniqtiradigan bir oy. Ramazan oyi hissdoshlik oyi qarindoshimiz. Ramazan oyi xayrixohlik oyi. Ramazan oyi birlik, ittifoqlik oyi qarindoshlarimiz. Ramazan oyi boshqalarni o'ylaydigan,
ya'ni xalqparvarlik bu men sizlarga bu to'g'riliq oyat hadis o'qimayman, chunki oyat hadisning ruhi shu. Men qisqartib bilan buni sizlarga yetkazay dedim qarindoshlar. Masalan, biz ro'za tutib ma'lum vaqt ocharchilikni his qilamiz. Bu his qilgan vaqtida qarindoshlarimiz ro'za tutib iftor qilolmaydigan qarindoshlarimizni o'yladikmi? To'g'ri, ro'za tutamiz, hammamiz tutamiz. Lekin biz iftor qilamiz. Iftor qilish imkoniyatimiz bor. Oila tavobatimiz bilan har xil natijamiz tamoq bilan iftor qilamiz. Ammo mush daqiqalar, mush minutlarda vatanimizda, turmalarda, lagerlarda davomli ro'za tutayotgan qarindoshlarimizni o'ylayolmasak, shularga bir hissdoshlik qilolmasak, shularning shu zulmdan qutulish uchun bizning qalbimizda shularga ko'ra bir hissdoshlik bo'lmasa va oz to'la bir harakat qilmasak, bu qanday ro'za bo'ldi qarindoshlarimiz? Mana bu ro'za. Ramazon bu qarindoshlarimiz. Masalan, dunyoda nurg'un ro'za tutgan ama iftor qilmaydigan kambag'al, ojiz, becharalar bor. Buni o'ylaymizmi, o'ylamaymizmi qarindoshlarimiz? Shuning uchun Ramazonda qarindoshlarimiz, Ramazon oyi sadaqat oyi deyildi. Nima uchun bu Ramazon oyi sadaqat oyi qilgan? Rasul akram sallallohu alayhi vasallam eng sahizat edi. Ammo Ramazonda ashu shamoldek, oyog'i to'xtamay chiqadigan shamoldek sahiy bo'lib ketdi. Nima uchun qarindoshlarimiz? Chunki Ramazon bilan bu xayri saxovatninki bir-biriga bog'lanib kelishi, bizning Ramazonda azroq qo'sqimiz ochidi. Bu orqali kambag'allarni o'ylaymiz. Mushu orqali kambag'allarga sadaqa beramiz. Ikkinchisi, Ramazon demak, men nima dedim? Birlik demak. Biz Ramazonda boshqalarga sadaqa bersak, boshqalarni yo'qlasak, o'zimizning tashkilotlarini kuchlantirsak, demak o'zaro qarindoshlik ruhi umlashadi degan gap. Mana bu ro'za qarindoshlarimiz. Mush Ramazonda masalan Rasul akram sallallohu alayhi vasallam man fattara saiman, kimki mush Ramazonda bir odamni iftor qildirsa dedi. Shu ro'za tutgan odamning bir kunlik ro'zining savobi iftor qilgan odamga bo'ladi, ammo ro'za tutgan odamning ro'za savobini kamlab ketmaydi. Maqsad nima qarindoshlar? İjtimoiy aloqamizni kuchaytirish, qarindoshligimizni kuchaytirish. Mana bu qarindoshlarimiz. Birli vaqtda ro'za tutamiz, birli vaqtda iftor qilamiz. Bu bizga nima tushuntirdi qarindoshlarimiz? Ya'ni musulmonlarning shunday davomli bir ittifoq bo'lishini, ittifoqlik bo'lish ruhini bizga o'rgatadi emasmi? Bu ro'zaning ma'nolari qarindoshlarimiz. Buning diqqat qilaylik. Ro'zdagi har bir bo'layotgan ishlarga cho'nqur nazarimiz bilan qarasak, ro'za sili biz o'ylagandan nihoyat cho'nqur, ma'nilik, mazmunliq, hikmatga to'lgan bir ibodat qarindoshlarimiz. Shuning uchun biz shu yemak ichmakdan cheklanish orqali yonchig'imizdagi pullarni muhtojlarga, vatan davosi uchun, ma'rifimiz uchun berish orqali nafsimizdan g'olib kelamiz. Bu nafsidan g'olib kelish asli Ramazonning maqsadi qarindoshimiz. Ramazon qalbni isloh qilish va qalbni poklash, nafsini poklash maqsad qildi. Chunki pul bersang bexillikdan poklansa. Bexillikdan poklanamiz. Ramazon o'zimizni tutib olishni o'rgatadigan, Ramazon ochiqimizni besib olishni o'rgatadigan bir xil ibodat qarindoshlarimiz. Rasul akram sallallohu alayhi vasallam "İza kana yawma ahadikum" dedi. Sizlar savman dedi. Sizlarning kuninglar bir Ramazon kuni ekan. Unda bo'lsa, bu Ramazon kunida vaqirab to'lumusun, boshqalar bilan urushmusun, boshqalar bilan xaplashmusun, boshqalar xafa qilib urushsa, men ro'za tutib oldim desin deganda nima tushunamiz qarindoshlar? O'zimizningki inkosini kontrol qilish, hissiyotimizni kontrol qilish, ochiqimizni kontrol qilish va ochiqlikdan g'olib kelishni bizga o'rgatadi. Bu nima uchun bir ittifoq, inoq jamiyat qurish. Mush Ramazonda qarindoshlarimiz shunda yuragim og'irdi. Bir to'plar qo'shib qo'ydi ekansizlar. A to'p, ma to'p, voy vatan qutqizish to'pi, voy vatanni ozod qilish to'pi, voy zolimga qarshi turish to'pi, voy isyonga qarshi.
bir munch ismi chiroq top qo'shilgan. Shunda kirsa birdan da xoin deyotgan, birdan satqun deyotgan. Ey qarindoshlar, bu xoin satqunda boshqalarni delilsiz, %100 delil pokitsiz gumon bilan sin o'zingning shaxsiy hissiyotlan bunda deb qo'yish sizlarni oxiratda mangu halok qiladigan gaplar bu. Bu bizning bu Ramazon shundoq bizni oq ko'ngillikka, qarindoshlikqa, bir-birimizni suyishga, bir-birimiz bilan bog'lanishga, bu asli ibodat bu qarindoshlar. Ramazonning mazmuni shu. Birli vaqt ro'za tutamiz, birli vaqt iftor qilamiz. Iftor qilganda kollektiv iftor qilamiz. Boylarimiz yonchuqdan pulni chiqaramiz. Kambag'allarimiz boylarimizga duo qilamiz. Bir-birimizni chaqirib, uylarga mehmon qilib, iftor qilamiz. Mushning bir ma'nosi yo'qmi qarindoshlarimiz? Bu nima uchun bo'ldi bu ishlar? Qarindoshligimiz uchun, ittifoqligimiz uchun, mehr-muhabbatni kuchlantirish uchun, birlikimiz uchun, aramizda xayr-xolikning, hissdoshlikning umlish uchun. Mana bu Ramazonning ma'nosi qarindoshlarimiz. Bu Ramazonning butun Ramazonning farz qilinishdagi oyat, hadislarni men sizlarga o'qisam, Ramazon bizga buni deydi qarindoshlarimiz. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo nima deydi? Kullu amali bani adam lahu illa as-siyam fa innahu li wa ana ajzi bi deydi. İnsanning butun qilmishlariga ajr savob beriladi, ammo Ramazon mening uchun tutilgan. Bu Ramazon men uchun tutilganlikdan buning savobini men beraman deydi. Nima uchun Allah o'z qo'lim bilan bu Ramazonning savobini beraman desa, ma Ramazondan kelib chiqadigan bu natija, Ramazonning bu maqsadlari, Ramazondan erishilgan mana bu ijtimoiy va shaxsiy natijalar bu vujudga chiqqan vaqtda Alloh subhanahu va taolo o natijasiga erisha olamiz qarindoshlar. Masalan, Ramazonda eng qiladigan ibodatlarning birisi qarindoshlar Qur'on o'qiymiz. Tamam. Qur'onni 30 bar Qur'onni tamom qilamiz. Qur'on nimadan iborat? Biz musulmonlarning dasturi qarindoshlar. Mush Ramazonda mush dasturdan, mush Qur'ondan o'qib, qalbinglar erib baxtim qarindoshlarimiz. Ko'zingda mandaq bir yosh eqib baxtimi qarindoshlarimiz. Qo'lingni Qur'onni elib, bir tafakkur qilib baxtinglarmi? Bu Allohning kalomi deydi. Bu ilohiy so'z deydi. Bu Allah'ın bana evetken bir mektubu iken, bana nime degendi Allah? Dep bir manda bir tefekkür bop baktım o qarindoshlarimiz. Bu Kur'an eydi dok. Bu senin nime faydalanlar Kur'an eydi? Kur'an'da bir narsa öğrendinglar mı? Bu Kur'an to'g'riliq bir ma'lumotlar ochdimi? Bu Kur'an o'qish orqali Allah subhanahu va taologa yiqilisha oladinglarmi? Kur'an orqali dunyoni tushunishga urinib baxtinglarmi? Bu bo'lmasa bu Ramazon nima ahamiyat qilib qoldi qarindoshlarimiz? Ramazonda taravih o'qiymiz. Ya'ni cho'ng, kichik, ayol hammamiz berib bir jamoat bo'lib bir masjidda taravih o'qiymiz. Bu nimadan darak bo'ldi qarindoshlarimiz? Nima uchun Alloh subhanahu va taolo bizni to'plab u yerda o'ziga ibodat qildirdi? Maqsadi yana birlik, yana kollektiv ruhi, yana tashkilchanlik qarindoshlarimiz. Demak, bu Ramazon mana mushundaq ulug' bir ibodat qarindoshlarimiz. Buni tushunish bu Ramazonning ruhi bu qarindoshlarimiz. Undan boshqa Ramazon axloq qarindoshlarimiz. Axloqimizni yuksaltiradigan, boshqalarni kechiradigan, boshqalarni kechirim so'raydigan. Ayşe anamiz deydi, ya Rasululloh, ey Allohning payg'ambari, mush Ramazon oyida bo'ladigan qadr kechisini men uchrab qolsa, Allohdan nima so'rayman debdi. Allohning afvusini so'rang dedi. Yani ey Allah, sen afuchan zat tursan, afuni yaxshi ko'rsan, meni afu qilgin deb shunda dedi. Demak bu Ramazon afu qilgan oy. Alloh afu qildi. Allohni afu qilish uchun biz afu qilishimiz kerak. Afuchan bo'lishimiz kerak. Ko'ngil keksimizni kang tutishimiz kerak. Uyg'ur musulmon qarindoshlarimizni har xil tuhmat bana bilan haqoratlamasligimiz kerak. Uyg'urga muhabbat lozim, Uyg'urga kuyimchanlik lozim, Uyg'ur xayr-xolikqa muhtoj. Uyg'ur qarindoshlarimiz bir-birimizga his-tas qilishga muhtoj ma'kullarda. Mana bu ibodatning ruhi, mana bu bizda vatgan Ramazon bu Qur'oni Karim islom bizga islomning 4-turi qilgan ro'za bu qarindoshlarimiz. Bunu tushunmasak, bunu bilmasak, bu roza hech qanday qiymat qolmaydi qarindoshlarimiz. Mush oyda hammamiz bir o'ylanib, mush Ramazondan bir haqiqiy
30 günlük maktabda quliq diplom olgan bir musulmonlardan burayli qarindoshlarimiz. Bu bizningki dunyo oxiratligimiz uchun eng muhim bir fursat, eng muhim bir ibodat. Bu bizningki mayli davoyimiz bo'lsin, mush dunyoda baxtli yashashimiz uchun, oxirat Allohning rahmatiga, marhamatiga erish uchun bu ajoyib muhim 30 kun. Buni qadrini bilaylik qarindoshlarimiz. Alloh subhanahu va taolo bizni mushundoq bir ro'z qilib nasib qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.